Assalomu alaykum hurmatli o'quvchilar. Bugungi axborot texnologiya asoslari fanidan operatsion tizim haqida gaplashamiz. Bugungi mavzuimiz operatsion tizimlar, ular ta'riflari va atamalari haqida sizlarga ma'lumot beramiz. Bilamiz, operatsion tizim turlari juda ko'p, lekin biz e'tiborni Windows operatsion tizimiga qaratamiz. Misol uchun Linux va hokazo operatsion tizimlar mavjud, lekin biz eng ko'p foydalanayotganimiz albatta bu Windows operatsion tizimi. Windows operatsion tizimi hozirgi kunda tashkilotga borsangiz, o'quv binolariga, hamma joyga qayerga borsangiz asosan shundan foydalanishadi. Bu Windows operatsion tizimining bugungi mavzuimiz. Rejalarimiz quyidagilardan iborat, mana ko'rib turibsiz. Endi operatsion tizim tushunchasi. Operatsion tizim tushunchasiga bir ta'rif berish juda qiyin, sababi juda keng ma'noni anglatadi. Chunki tizim so'zi turli soha mutaxassislari tomonidan keng qo'llaniladi va turlicha talqin qilinadi. Operatsion tizim esa to'g'ridan to'g'ri amal degan ma'noni anglatadi. Kompyuter ishga tushirilganda odatda qurilmalar bilan bir qatorda maxsus dasturlar qurilmalarda ishga tushirish vazifasini bajaradi. Ya'ni mikroprotsessor, ona plata hammasidagi qurilmalarni jamlab turib, shu Windows operatsion tizimi orqali qurilmalar ishga tushadi va foydalanuvchi bilan muloqot o'rnatadi. Ya'ni biz bilan yoki boshqasi bilan muloqot o'rnatishga xizmat qiladi. Shuning uchun operatsion tizim deb yuritiladi. Endi Windows operatsion tizimini asosiy bir tarixiga to'xtalsak, mana Windows operatsion tizimi 1990-yilda 3.0 versiyasi yaratilgan. Birinchi marta 3.0 versiyasi 90-yilda yaratilgan. Bu narsalar Windows operatsion tizimi yildan yilga takomillashtirib, foydalanuvchi uchun qulay bo'lish uchun, ya'ni qulay interfeyslarni ishlab takomillashtirish natijasida 95-yilga kelib Windows 95, 98 va Windows 98-mos ravishda Windows 98, 2000-2007-yillarda Windows 2000 yoki XP deb nomlangan. Bulardan so'ng 2000-yildan so'ng 2003 va 2007 va 2010 versiyalari chiqib keldi. Bu biz eng ko'p foydalanadiganimiz albatta bu Windows 7 yoki 8, Windows 10. Endi bu har kim o'zini xohishiga qarab bo'ladi, lekin eng qulayi Windows 7 va Windows 10 bo'lib turibdi. Windows 8 dan keyin Windows 8.1 versiyalari ham mavjud. Har bitta versiya turli xil nom bilan nomlangan bo'lsa ham asosiy vazifasi bitta. Ya'ni foydalanuvchi bilan muloqotni o'rnatib berishga harakat qiladi. E'tibor qilamiz. Windows ish stoli haqida gaplashyapmiz endi. Windows kompyuter yongandan keyin Windows ish stoli. Windows tizimi kompyuterda ma'lumotlar saqlash strukturalarini boshqarish va ko'rib chiqish ikki usulda bajaradi. Ya'ni mo'y kompyuter, mening kompyuterim, provodnik, boshlovchi. Mana ko'rganlaring mo'y kompyuter bo'ladi. Menyulari mana ko'rib turibsizlar. Рабочий stol, ya'ni ish stoli, загрузка yuklash, dokument, izobrazение va hokazo. Endi bu bizga e'tibor qiladigan joyimiz mana bu joy bo'ladi. Ya'ni lokalniy disk C, lokalniy disk Y va diskovod DVD-RV. Endi bu yerda nima? Bu lokalniy disk C bu operatsion tizimni yuklash uchun virtual bo'lingan qattiq disk bo'ladi. O'zi qattiq disk misol uchun kompyuterda bitta bo'lsa ham, uni virtual qilib 2 ga yoki 3 ga bo'lishimiz mumkin. Bu nima sababdan bunaqa qilib bo'linadi degan savol tug'ilishi mumkin. Bo'linganning sababi qanchadir Windows operatsion tizimi virusmi yoki foydalanuvchining aybi bilanmi zarar yetganda, qayta yuklayotganda doimiy xotiradagi kerakli ma'lumotlar, hujjatlar, rasmlar, videolar shular o'chib ketmasligi uchun virtual qilib bo'linadi. Endi mana bu yerda Windows operatsion tizimi uchun C disk qo'yilibdi, hujjatlar uchun Y qo'yilibdi. Diskovodga D ajratibdi. Endi buni aslida xato joyi yo'q, har kim o'zi nom beradi, lekin biz foydalanuvchilar e'tibor qilamiz, faqat C va D ga bo'lamiz. Bori yana Y ga ham bo'lamiz, 3 xilga bo'lamiz. Diskovod undan keyin bo'lishi kerak. Sababi, misol kompyuterda ustaxonaga olib borib sotilayotganda anglashilmovchilik bo'lib ma'lumotlar o'chib ketishi mumkin. Chunki butun foydalanuvchilar C disk Windows uchun, D disk hujjatlar uchun, Y disk diskovod uchun deb shunaqa o'yga kelib qolingan. Shuning uchun iloji boricha C, D va Y ga bo'lishimiz kerak bo'ladi. Windowsda qolgan mana ish stoli shular haqida yana qo'shimcha gaplashamiz. Bugungi mavzularimiz shulardan iborat. Ya'ni Windows operatsion tizimini sizlarga qisqacha tushuntirdim, tarixi va vazifasini. Sog' bo'linglar, keyingi darslarda ko'rishguncha.